Funduz Ameke'nin kısaları filmini namayiş etedi. Ama gecem bugün yenge kız oku birazsız ha? Bittesi de ettiyiz. Yana bitti ayeti birin. Ha, haligi, çikollerinin yok doyu hakkı dergisi var o. Uşarlı sana ha? Rejissörler Pascal Muro, Jean Cubo, Greg Bayi. Hey, keliler ünü yığıştıramaz. Kel, yana oyna yaramız mı? Oyna orasılar elbette. Menge yordan verasızlar mı? Nima kılmoqchisan? Gül terip geldim, ya koyamız. Gül dastan juda chiroyli ekan. Yana hamma yoq uzur surganda. Gül uyni chiroyli qiladi. Seni mana ham tushunarding. Tortishmanglar, men sizlarga ertaga aytib beraman. Voy yuringlar, yuringlar tezroq. Funduz amakim bizga yangi voqea so'zlab berarkanlar. Janob qor va uning mushugi. Laura degan qiz bo'lgan ekan. Janob qor degan odam unga qo'shni turar ekan. Janob qor sehrgar ekan, cho'ntagiga qo'ltiqib yonib turgan shamni chiqarar ekan. Qo'lga olgan olma puchog'ini ro'molchiga urab yo'q qilar ekan. Janob qorning mushugi ham bor ekan. Bu shahzoda. Men uni ko'chadan topib olganimda u kasal edi. Uni o'zingiz davoladingiz. Ha, keyin uyimda olib qoldim. Bir zamonlar bu mushuk shahzoda bo'lgan. Uni sehrlab mushukka aylantirib qo'yishgan. Qanday qilib sehrlashadi? Shunaqa duo bor. Lekin uning uchun afsungar bo'lish kerak. Shunaqami? Men bor yo'g'i qari bir sehrgarman. Men ro'molchani gulga aylantirishim mumkin, ammo zinhor odamni mushukka aylantirmayman. Bu ularni xafa qiladi. Shahzodani kim mushukka aylantirganiki? Bilmadim. Balki bironta jodugar kampirdir. Zerkib o'tirgan bo'lsa, ermakka aylantirgan qo'ygan. Laura uzoq vaqt o'ylanib qoldi. Hoyna hoy buni farroshimiz madam Jermen qilgan. Yugurishmanglar. Jodugarning o'zi. Uyimizdagi hamma odamlarga baqiradi. Bolalarga ham. Sen nima qilyapsan bu yerda? Baqiradi. Hattoki mushuklarni tirqiratadi. Oyog'ingizni. Ehtimol yerto'ladan chiqqan kalamush va o'rgimchaklardan sehrli dori tayyorlar. Laura o'ylaganlarini janob qorga aytib beribdi. Unaqada ehtiyot bo'lishimiz kerak. Agar uni achchig'ini chiqarsak bormi, bizni timsohga yo boyoqushga aylantirib qo'yishi hech gam emas. Koshki madam Jermen supurgisiga minib uchib ketsa qaytib kelmasa. Unda bizlar ta'til paytida maza qilib zina boshida o'ynardik. Lekin Jermen xonim supurgisiga minib uchib ketmabdi. Bu orada shahzoda mushuk tomma-tom sayr qilgani ketgancha qaytib kelmabdi. Janob qor xavotir olib uni har kuni kuta boshlabdi, lekin mushukdan sira daray bo'lmabdi. Shahzoda domdaraksiz ketdi. Biron falokat sodir bo'lgan u. Balki shahzodangiz saxiy parini uchratgani shu pari uni jodudan qutqargandir. Ehtimol shahzoda Hindistondagi qasrga qaytgandir. Bo'lsa bordir. Ertaga janob qorning tug'ilgan kuni. Men uni uyimizga mehmonga chaqirsak derdim. Bechora juda ham kuyinyapti mushugiga. Ertasi kuni janob qor guldor qog'ozga o'ralgan sehrli sovg'alar ko'tarib kirib ketdi. Lekin uning ko'zlari qayg'uli ekan. Shu topda janob qorning ko'ngliga taskin beruvchi bir mo'jiza yuz bersa edi. Ana, madam Jermen kattakon qog'oz quti ko'tarib keldilar. Janob qor shu yerdamilar? Uni qidirmagan joyim qolmadi. Bu sizga. Janob qor qog'oz qutini avaylab ochsa, ichida jajjigina mushukcha bormish.
Bu mışık sehirlenmeyen mi? Vay yok. Bu özümüzün ceyleri mamuk mışıklardan. Hala esi yok. Onası çıralı maş mışık şu yıl baharda balalagan idi. Laura canap karnı bir çetki yedekler kulağıya pişirlepti. Biz yemleşikmez. Madam Jermin sahi pariyken. Parilar o'zi bo'ladimi? Bo'lmasam-chi, ular hamma yerda uchraydi. Bittasi meni guldastamda bor. Tentiya qiz. Guldastada necha xil gul borligini sanab ko'rdingmi? Yo'q, ular juda ham ko'p. Yalodagi o'simliklar singari. U yerda har xil o'simlik bor. Nodasi uzun, ingichka o'tlar ham bor. Ular suliga o'xshash o'tlar. Sabzi barglari deqrali. Yana doira shaklida. Tikanli barglar ham bo'ladi. Hoş, gülünü güldonga koyamız mı? Ha, men borup katta güldon olib kelaman. Gülünü qayerga koyamız? Stolga da chiroyli gullar ekan, suvda solib turadi. Bo'lmasan-chi, axir ularni men terganman-da.